Keyingi savol La ikroha fid din nomli profildan kelgan. Hojatxonaga zikr bilan kirish kerak ekanligini bilar edim. Endi esa bosh kiyim bilan ham kirish kerak degan gapni eshitib qoldim. Mana shu gap to'g'rimi? Oldindan rahmat. Hamdalillahi va salatan va salaman ala rasulillahi va ala alihi va sahbihi ajma'in. Haqiqatda mana shu savol to'g'ri. Ya'ni hojatxonaga bosh kiyim bilan kiyish mustahab amal. O'zi bosh kiyimi yonida bo'lsa, boshini yopmasdan kirishligi tanzihi bo'lsa ham makruh bo'ladi. Bunga sabab Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan Imom Bayhaqiy rivoyat qilgan bir hadisda aytiladiki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qachonki iza dakhalal xalaa labisa hizaahu. Qachonki Rasululloh alayhisolatu vassalom tahoratxonaga kirsalar, oyoqlariga oyoq kiyim kirardilar. Oyoqlariga oyoq kiyim kiyib olardilar va ghatta ra'sahu. Boshlarini to'sib olardilar, yopib olardilar. Bu degani Rasululloh shuni qilganlar, shu qilganlari uchun buni hikmati bor. Alloh taolodan hayo qilganlik uchun qilinadigan ish, shundan demak tahoratxonaga kirishda boshni yopib olishlik bu mustahab amal hisoblanadi. Boshqa bir hadisda Urva o'zini otasidan rivoyat qilgan hadisda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu odamlarga xutbada, odamlarga o'sha jumadagi xutbalarida xutba qilib aytdilarki, ey musulmonlar jamoasi, Alloh taolodan hayo qilinglar. Mening nafsim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, men tahoratga borganimda, agarchi ochiq joyda bo'lsa ham, mana dala joylarida, keng maydonlarda, adir qirlarda bir odam tahorat ushatmoqchi bo'lsa, sal kenglik nariroqqa borib qilaveradi. Shuni fado deymiz, ochiq joy. Agarchi ochiq joyga borib tahoratimni sindirmoqchi bo'lsam, men boshimni o'rab olaman Robbimdan hayo qilganimdan deb Hazrati Abu Bakr gapirganlar. Shuning uchun demak, tahoratxonaga kirganda boshni yopib olishlik mustahab amal. Buni yopib olishlik afzal amal. Yopmasdan kirsa, tanzihi bo'lsa ham makruh bo'ladi. Imkoniyati bor, yonida boshini yopishga kifoya qiladigan narsasi bor odamlar yopib kirsalar, sunnatga, payg'ambar alayhisolatu vassalomning sunnatlariga muvofiq harakat qilgan bo'ladilar. Vallohu a'lam bis-savob.